qo'li har doim muzlab yuradigan tanishlaringiz bormi? Yaqinlaringiz. Agar shunaqa yaqinlaringiz bo'lsa, ularni qalbini ranjitmang. Bilasizmi, ularning qo'llari nima uchun muzdek yuradi har doim? Chunki ular eng yaqinlaridan qattiq zarba yegan, eng yaqin insonlarni yo'qotgan insonlar ular. Ular faqat qalb azobi bilan, qalb iztirobi bilan sinalib, ichidan sinaverib, oxiri dardi tashqariga chiqib ketgan bo'ladi. Ya'ni o'shani bir tibbiyot xodimlaridan ham so'rab bildik, boshqa bildik. Yurakka qaysidir gormonlar yetmagandan bo'lar ekan. Xullas, yurakka bog'liq ekan-da, u qo'l sog'ish ham sababi. Shuning uchun insonlarni imkon qadar ranjitmang. Mehr beraylik yaqinlarimizga, do'stlarimizga.